22%ga 7 yiliga asosiy va sotuvga beriladi, 2 yilga aylanma to'lashga beriladi. Oldindan to'ladi. Yo'q, hech qanaqa xarajati yo'q. Sarohat baylangan bo'lsa, bankda bo'lishi kerak. Bir yil davomida ochilgan bo'lsa, u 6 yil davomida aylanmaga ega bo'lgan bo'lsa bo'ladi. Imtiyozli davri bor. Imtiyozdan 6 oygacha. Aylanmaga 6 oy, narxiga 3 yil. Sotib olishga aylanmaga. O 7 yillik qanchasi imtiyoz? 2 yil? 3 yil imtiyoz. 3 yil ya. bu hozir 7 yillikmi? Bu 7 yilga ham bor. Asos vosita. 2 yilga ham bor. 7 yilga asosiy vosita. 2 yilga 22%. Mana shu qaragan. Yangi imtiyozlar ololmaydi, ha? Yo'q, yangi mijoz bo'lsa olmaydi, 1 yil davomida aylanmagan bo'lishi kerak. 6 oy hozir ko'raman, bizlarning aylanma qilgan bo'lsa. Hozir chiqib. Yo'q, 6 oy qabul bo'lgan bo'lishi kerak. Hozir ochtirib to'laveraman. Ha, bo'ldi, sotib ketdi. Ochilganiga 6 oy bo'lib, 6 yilda raport qilgan bo'lsa hech kelmoqchi bo'ladi. Kamida 6 oy raport qilgan bo'lish kerak.